Perfection! Nihoyat kelding. Keyingi g'aroyib raqamli sir qismi uchun treyler yasashni unutibman va 5 daqiqadan so'ng Copper 9 ga tushishim kerak. Buni senga topshiraman, do'stim. Yaqin atrofdagi teatrda namoyish etiladi. Boyagi Hazillar rayonining keyingi qismida jirkanch g'aroyib sir qism premyerasi yaqin kunlarda. Jamoa o'zlarini qiyinchilik oldida topdi. Ular teshikka kirib, hayotni saqlovchi halqalarni osmon muhriga tashladi. Nima? Men tushunmadim. 101 ta ko'rish sonalariga tayyorlaning. Yashil odam 3 kun ichida Rakata haqida cringe musical yozib beradi. 101 ta kulgi. Shoshmang. U men haqimda nima dedi? Nima, bu axlatdan biror bir mantiq chiqarish mumkinmi? 101 ta qo'rquv. Bilmayman. Ba'zida uning bema'niligida mantiq bor. Hozirgacha yaratilgan eng ajoyib kinofilm. Audio Jungle. Xo'sh. Dublyaj uchun bizni tomosha qiling. Umid qilaman. Bu juda ahmoqona edi. Kimda avtobus uchun yo'lkira puli bor? Men uyga, xotinim va bolalarimga qaytmoqchiman, iltimos.